Arzon vitamin magaziniga yangi поступление da vitaminlarimiz keldi. Inozitol 360 taligini kutayotganlar yetib keldi. Bemalol zakaz qilishinglar mumkin. 1000 дозировка da bo'ladi. Tarkibida gluten yo'q. Sink NAF firmasidan 50 mg. Vitaminda 5000, 50 000 dozalisi bu 120 ta bo'ladi. Hemaplexlarimiz keldi. Softgel ko'rinishida, tarkibida 85 mg iron mavjud, 60 ta softgeldan iborat bo'ladi. Swansondan har xil vitaminlarimiz, maka, letsitsinlar kelgan. Dr. Best alfa lipoid oksidlarimiz, NAV firmasidan har xil vitaminlar va Niatseldan kollagen порошок shaklida bo'ladi. Ayollarimiz uchun maxsus multivitaminlar. Solgirdan xrom pikolinat keldi, 500 mg, katta dozada kutayotganlar bemalol zakaz qilishinglar mumkin. Оптом va donaga bor. Dixiylarimiz 100 дозировка da, sonlari ko'p. Viloyatga BTS pochta orqali, shahar ichiga Yandex orqali chiqazib beramiz.